O'zlaringni o'z qo'llaring bilan halokatga tashlamanglar, deydi Alloh taolo. Va la taqtulu anfusakum, o'zlaringni o'zlaring halokatga uchratmanglar, qatl qilmanglar o'zlaringni o'zlaring, deydi. Mana shu oyatlarni hammasiga qiyosan oladigan bo'lsak, tamaki mahsulotlari, nosvoy mahsulotlari va hokazolar aynan inson sekin astalik bilan o'zini o'zi qatl qilishga tayyorlab borayotganligiga olib keladi. Bu ko'rib turgan mahsulotingiz Qustal Hindi, 10 tadan oshiq giyohlardan tayyorlangan tabiiy ingalyator. Xuddi sigaretga o'xshab iste'mol qilinadi, lekin tanadagi nikotinlarni tozalab, sigaretni butunlayga tashlab yuborishga yordam beradi. Ikkinchisi, o'pkangizdagi bronx balg'amlarni tozalab, o'pkangizni chaqaloqnikidek qilib qo'yadi. Yo'tal, astma bo'lsa, teri kasalliklari, soch to'kilishi, yuzdagi husnbuzarlarni butunlay oldini oladi. Mahsulot 100% halol, tarkibida qus, sidr, qalampir munchoq, sedana, buxur, kundur va yana turli xil dorivor giyohlar mavjud. Abu ustidagi qog'ozlarni bo'lsa Yevropadan maxsus olib kelib ishlab chiqarishadi. Qustal Hindi mahsulotini iste'mol qilsangiz, tanangizda nimalar o'zgarishini aniq bilib oldingiz. Shu ko'rib turgan korobkangizda naqd 5 ta ingalyator bo'ladi. Toshkent va 12 viloyat bo'ylab yetkazib berish xizmati bor. Zakaz qilish uchun pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing.